Son bir fikir gittim şey yani. Dagi. Так. Так, вставай. Нет, я понимаю, третий день отдыхаем, но мы отстаем от обзора. Доброе утро. Вставай, обзор надо снимать. Какой обзор? 6 утра же еще, по-моему. Какой 6 утра? Час дня. У нас Razer стоит, нам снимать надо побыстрее. Давай, вставай, вставай. Где вообще наушники? На узбекском сам снимешь. Да. А ты когда? Я, да. Ну зачем тебе этот таджикский нужен был, а? Надо было узбекский учить. Вот я тебе говорил всегда. Все? Salom, Jalona Satulayev, Apaga loyihasiga va biz bugun afsonaviy mahsulotlarni qaytishini davom ettiramiz. Kutib oling, Razer'dan Barracuda X. Bu naushnik boshqa naushnikdan farqli tomoni shundaki, bu gibrid audio freedom hisoblanadi. Bu degani, ya'ni siz xohlagan devaysingizga buni ulasangiz bo'ladi. Bu haqda yana alohida gapirib o'tamiz. Albatta, dasturimizni so'ngigacha tomosha qiling, chunki mana shu mahsulot aynan sizniki bo'lishi mumkin. Konkurs orqali albatta. Xo'p, universalni hamma devaysga tushadigan bo'lgandan keyin buni ichidagi komplektda juda ham katta bo'lish kerak, boy bo'lish kerak. O'ylaymanki, komplekt boy va kerakli bo'lgan kabellar joyida. Birinchi navbatda biz instruksiyaga e'tibor beramiz. Instruksiya bitta listdan tashkil topgan va marhamat, mahsulotni o'zi. Bu yerda kabellarimiz bor va har galgidek kuyib qo'ymaslik uchun mana bunaqa. Bilmayman nomi nima, kim shuning nomini bilsa kommentariyada yozib qoldiringlar. Xo'p. Qahramonimizni o'zi. Bu naushnik birinchi navbatda gamerski va u nakladnoy konstruksiyaga ega. Bu degani siz sumkangizga uni mana bu dinamiklarni 90 gradusga qaytirib solishingiz mumkin va buni oqibatida bu uncha-munchaga sinib ketmaydi. Endi komplektga to'xtalamiz. Bu скорее всего receiver. Bu o'sha hozir bunga alohida to'xtalamiz. Mana shu turib tursin. Bundan keyin ikkinchi kabelimiz. Yo, bu ikkinchi kabel emas, bu mikrofonimiz ekan. Mayli shu yerga ulab turamiz. Hozirchalik keyingi komplektimizdagi narsa bu o'sha непосредственно питание oladigan kabelimiz va eng oxirgisi скорее всего Hmm, 3,5 mm'lik mini jack razyumimizni. Ichiga qaraganda mana shu kabel orqali ulasak, bizga naushnikimizni zaryadkasi bo'lishi shart emas. Ya'ni siz telefoningizga ulaganingizda oddiy naushnik sifatida ham ishlatishingiz mumkin. Bu yerda yana bitta receiverchamiz bo'lishi kerak. Ha, ichida ekan. Mana ko'rib turibsizlar, bu USB Type-C interfeysiga ega bo'lgan receiver. Bu nima degani? Agar sizning telefoningizda mana shunaqa razyom bo'lsa, bu degani to'g'ridan-to'g'ri telefoningizga ulab turib, polnorazmerni bezprovodnoy naushnik sifatida buni qo'llasangiz bo'ladi. Tak, agar sizning kompyuteringizda bunaqa razyom bo'lmasa, marhamat, sizga perexodnik. Bu perexodnik rolini ijro etishdan tashqari, yana haligi udnitel rolini ham ijro etadi, ya'ni sizning kompyuteringizni orqa razyomiga USB ulab turib, oldi tarafiga mana mana shu teparoqqa shuni qo'yib qo'yasiz, chunki signal bemalolroq yetib borish uchun. O'zimiz bilamiz, bezprovodnoy texnologiyada qancha to'sqinlik ko'p bo'lsa, shuncha signal sifati tushib boradi. Bu ana shuning uchun xizmat qiladi. Keyingisi bu albatta shunchaki zaryadka oladigan bizani kabelimiz. Endi komplektatsiyada buni asoba to'xtab o'tirmaymiz. Keling, naushnikni o'ziga o'ta qolamiz. Xo'p, naushnik konstruksiyasi juda ham yengil plastikdan ishlangan. Yengilligiga qaramay juda ham mustahkam. Bu narsani men qo'limda ushlaganimda sezibman. Demak, mana bu yerdagi abadogini ichida temir konstruksiya ham bor va har galgidek mana bu yeri, keling, mashinani oftiroq oling. Menga sal xalaqit beryapti. Va har galgidek abadogini tegidigi, sizni boshingizni eslab qoladigan formani
qaytaruvchi penadan tashkil topgan. Keyin bizani mana bu yerdagi ambushuralarimiz matodan ishlangan va bir qaraganda biroz sifatsizga o'xshaydi-yu, ammo taqqaningizda u qanchalik yaxshi va quloqda uh, butta ham довольно достаточно пассивное шумоподавление, ya'ni физический шумоподавление. Men hozir naushnik taqdim va atrofi umuman eshitotganim yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. O'zi obzorlarni ko'rganimizda, o'qiganimizda mana shu narsani gapirishgan edi. Haqiqatan ham katta. Keling, na deyli ko'ramiz qanaqa ko'rinar ekan. Manimcha tankistlarga o'xshab qoldimi? Первый, первый. Фашисты наступают. Первый. O'zi tegi, men bunaqa mikrofonlarni hech kimga tavsiya qilmayman. Lekin umuman mikrofoni yo'q insonlar uchun qanaqadir baribirga ham rishenie qo'pol qilib aytganda. Endi naushnikimizni chap dinamikida hamma kontrol uchun javob beradigan razyomlarimiz, knopkalarimiz mavjud. Birinchi navbatda bizi mikrofonimizni mute qilib qo'yadigan knopkamiz bor ekan va u kirib chiqadi. Ya'ni siz shundoq bilasiz, o'chib turibdimi yoki yo'q o'tiribdimi. Ovoz balandligini past baland qiladigan g'ildirakchamiz, umumiy yoqib o'chiradigan pitanya knopkamiz, boya o'sha bizga kerak bo'ladigan 3.5 mm'lik mini jack razyomimiz, pitanya olish uchun USB Type-C razyom va albatta o'sha siz bilgan mikrofon uchun mo'ljallangan qo'pol qilib aytganda kirish razyomi. O'ng tarafda bo'lsa, ishlasamiz yo'q. Naushnik tepa qismi ancha mustahkam ishlanganga o'xshaydi. Pas qismiga qaraganda. Naushnik hech qanaqa RGB chiroqlari bilan jihozlanmagan. Bu uni narxini ko'tarilib ketmasligi uchun azgina bo'lsa ham xizmat qiladi. Naushnik, kстати, o'zining narxiga chotki 125-130 dollar atrofida turadi bu naushnik va bu narx uchun bilmadim, hozir albatta tovushini sinab ko'ramiz, ammo ko'rinishidan juda ham sifatli naushnikka o'xshayapti. Albatta, keling, biz endi buni shumo podavleniyasiga va zvuchaniyasiga to'xtalamiz va buning uchun bizga oddiygina 3.5 mm'lik mini jack razyomimiz yetadi. Bu o'ti ham bo'ti ham bir xil ma'nimchi, lekin mamlakas to'g'ri bo'ladi. Bu tarafini siz devaysingizga ulasangiz, sizga xalaq bermay turadi. Xo'p, endi men muzika qo'yib ko'raman va u muzikani mikrofonga maksimal yaqin. Lekin men vaqtincha shuni eshitmayman atrofdan. Tomingiz ketib qo'yganmi? Yo, zvuk zo'r lekin. Kallangiz joydami? Farqini ko'ring. Точно меня заедет коп. Япио, япио, зор. Хоп, агер. Biza hozir buni albatta akkumulyatorsiz shundoq to'g'ridan to'g'ri uladik. Agar akkumulyator yordamida ishlatadigan bo'lsa, o'rtacha 20 soatga yetib berar ekan. Men yana bitta narsani aytib o'tishni o'zimga joiz deb topdim. Bu naushnik Cardioid Virtual Surround texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydi. Bu degani 701 o'sha orqangizdan kelyaptimi, oldingizda turibdimi, sal chaproqda turibdimi, sal o'ngroqda turibdimi? Xullas 701 surround sistemasini imitirovat qilib beradi. O'yinlar uchun bu naushnik juda ham ideal tanlov hisoblanadi. Chunki mana bu naushnik yordamida siz o'yindagi har bitta barg, har bitta qadam, har bitta uzoqda bo'layotgan otishmalarni ham yaxshi eshitishingiz mumkin. Bu telefon bilan qo'llanishi buning ustiga PUBG ishqibozlarini juda ham xursand qilishi mumkin, chunki PUBG da zvuk, tovush juda ham muhim aspekt. Buni mana yaxshi bilasiz. Ranglar palitrasi bitta dona, faqatgina qora rangda. Mana hozir men bu naushnik albatta ko'p eshitib ko'rdim bu naushnikni. Quloqda turishi menga juda ham yoqdi. Menimcha mana bu abadok davleniyasi katta bo'lmaganligi uchun uzoq vaqt davomida siz bemalol bu naushnikni qo'llashingiz mumkin bo'ladi. Odatda bunaqa palna razmerli naushniklar ko'p vaqt
işletkeninizde kulağınızı ortup koyadı, kere bu suçu boş izi ortup koyadı, bir kılcı oylar aynen fizik bir kadar sizge tasar korsatışı mümkün. Lekin bu namışı günahıya okşamayaptı. Başka abzorlanayan korganımızda ve amalda bu narsaga guvoh bo'ldim shaxsan o'zim. Yuqorida aytganimdek, bu naushnik istagan devaysimizga ulay olishimiz va uni muammosiz amalga oshirishimiz eng yaxshi afzalliklardan bittasi deb bilaman. Xulosa qiladigan bo'lsak, demak, birinchi navbatda naushnikka eng afzal tomonidan bittasi bu o'sha xohlagan devaysizga muammosiz ulana olishi. Ikkinchidan, endi 20 Hz'dan 20 000 Hz'gacha chastotni diapazon deyishdi, men bu gapga hech qachon ishonmayman chunki naushniklarda har doim eng ideal ko'rsatkichlarni berib qo'yishadi. Ну где-то basli joyda, basli yo'q demayman. Qatlidadir qaysidir chastota yuqoriga o'xshadi men nazarimda. O'rtacha bir 16 000 Hz atroflari, agar ekvalizatsiyani farqiga borsangiz albatta. Xarid qilishga tavsiya qilasizmi yo'qmi deb savol bersangiz, albatta tavsiya qilaman, chunki narx va sifat uyg'unligi как раз таки mana shu yerda o'z aksini ko'rsatib turibdi. Do'stlar, ZAPG loyihasini an'anasiga sodiq qolgan holda obzor qilgan mahsulotimizni albatta sizga sovg'a sifatida taqdim etamiz. Uning uchun siz bizani oddiygina bo'lgan shartlarimizni bajarishingiz kerak bo'ladi. Ular oddiy, lekin bajarish shart. Shunchaki bizani YouTube kanalimizga obuna bo'lasiz, mana shu videoga like bosasiz va mana shu videoni ostiga bitta kommentariya qoldiring va xuddi shu amallarni Instagramda ham amalga oshirishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni Instagramga kirib turib sahifamizga obuna bo'lasiz, podpiska, mana shu videoga like bosasiz va shu videoni ostiga o'zingizni kamida 3ta haqiqiy akkauntga ega bo'lgan do'stingizni belgilab turib kommentariya qoldiring. Agar shartlarim biroz tushunarsiz bo'lgan bo'lsa, mana shu videoda to'liq va batafsil tushuntirib berganman. Va shartlarimizdan eng asosiysi, mana shu video chiqqandan keyin ro'parasi 10 kundan keyin bo'lib o'tadigan jonli streamimizda albatta bizni tomosha qilayotgan bo'lishingiz kerak, chunki biz faqatgina bizni jonli tomosha qilayotgan obunachilarimizning orasidan mana shu yutuq sohibini tanlab olamiz. Video kamasa like bosing, comment yozing va obuna bo'ling. Sizlar bilan Jalon Asatullayev hamda APG loyihasi bo'ldi. Kelajakda ko'rishguncha.